Bismillah. Sizlarga yaxshi laminat mebel ko'rsatamiz. Plastmassa кромка larda apparat urilgan. Balandligi 240, eni 120, 1 million 200 ming qilib beramiz прихожка ni. Oynalari ham bor. Yana bu yoqlarni narxini aytib ketadilar. Bu 120 прихожка miz, eniga 120, balandligi 220. Bularning narxi 1 million 300 ming so'm. Bu partalarimiz bor. Eniga 120, balandligi 180 bo'ladi. Bu yoqda qulf kaliti seyflari bo'ladi. Bularimiz narxi 700 ming so'm. Bu 130 ga 220 shkaflarimiz. Bularning narxi 1 million 700 ming so'm. Bu 120 shkaflarimiz 1 million 200 ming so'mdan vakuum петля bo'ladi, chekkalari PVC кромка bo'ladi. Bu shkaflarimiz eniga 160, balandligi 240 bo'ladi. Bularning narxi 2 million 800 ming so'm. Bu yoqda вешалка lari bor, oyoq kiyim taxlaydiganlari, o'rtalarida tortmalari bo'ladi. Bular 1,5 metrli shkaflarimiz, 1,5 ga 240. Bularning narxi 2 million 400 ming so'mdan. Xohlasangiz, bu ranglari bor. Bu ranglari ham narxi bir xil chiqadi. Заказ asosida qilib berish ilojlari bor. Bu shkaflarimiz bor. Eniga 1,30, balandligi 2 metr bo'ladi. Narxlari 1 million 600 ming so'm. Bu xuddi o'sha shkafimizni rangi oq цвет i 1 million 200 ming so'mdan. Bu shkaflarimiz eniga 1,5, balandligi 2 metr, narxlari 1 million 800 ming so'mdan. Iloji boricha layk, подписка tashlasanglar, скидка narxda qilib beramiz.